Avtomobillarga qishki mavsumdan chiqqandan keyin nimalarga e'tibor berish kerak? Hozir sizlar bilan shuni ko'rib chiqamiz. Birinchi o'rinda ходовой rezinkalarga e'tibor berish kerak. Chunki rezinka sovuqda qotib, o'zini xususiyatini yo'qotib qo'yadi. Bilasizlar, ходовой asosiy yumshoq turadigan narsalari ходовой rezinkalari hisoblanadi. Ikkinchi o'rinda amortizator. Amortizator ko'rayotganinglardek moy oqizmagan, shunday holatda turibdi, lekin ishlatganda gazlar chiqib ketib, bu ham o'zini xususiyatini yo'qotib qo'ygan. Agar amortizator yaxshi bo'lsa, tepasidagi chashkasini qo'yib olsa, xudo xohlasa, muammosi hal bo'ladi. Uchinchi o'rinda bo'lsa шаровой lari. Bu mashinada ko'rayotganinglardek шаровой qismi ham ketib qolgan. Chunki yomg'ir qorda chuqur to'lganda chuqurga ayamasdan mashina tashaladi. Shu paytlarda шаровой ham ketib qolishi mumkin. Asosan mana shu uchta narsaga e'tibor berish kerak. Bu mashinada rulovой kolonkalari moy oqizib yuborgan ekan. Rulovой kolonkalarni ham xudo xohlasa remont qilib, tayyor holatda qo'yib beramiz. Xohlaganlar uchun замен qilib ham qo'yib beramiz. Kimda shunaqa muammolar kuzatilayotgan bo'lsa, bemalol bizga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Pastda murojaat uchun nomerlarni qoldirib qo'yamiz.